Qizlarim bor. Mana Sora. Qani, Sorani qo'lini ko'tarsin, Sora. Sora qo'lini ko'tarsin. Hojari qo'li qani? Voy, Komila ham bor ekan. Usmon akasi qayerda? Mana. Ana, biza qayerga ketyaptik? Makkaga. Makkaga ketyaptik. Alloh uyiga ketyaptik, a? Ha. Qachon boramiz? Ertalab. Nima olib kelish kerak? Komilani adasi nima olib keladi? Samolyotga narsa olib keladi. Samolyotga bilet olib keladi, a? Hojar ham boradimi, Hojar? Borasanmi? Ha, borar ekan. Sorachi, Sora ham boradimi? Boradi. Boradi. Usmonchi? Men ham boraman. Qani Komilachi? Alloh yaxshi ko'raman. Ana, Alloh uyini yaxshi ko'rar ekan Usmon. Boyagi she'ringni aytib ber. Bog'chada o'rganganingni. Qo'lim ochib. Qo'lim ochib duoga yetib bordim Xudoga. Ota-onam sog' dasturxonni non qozon to'la osh bo'lsin. Buni yaratgan Allohga hamdu salola bo'lsin. Chapachalamiz. Zo'r, zo'r, zo'r. 5, 5, 5 akasiga. Biza yaqinda hammamiz qayoqqa boramiz? Makkaga. Makkaga, masjidga boramiz. A? Allohni yaxshi ko'ramizmi? Men yaxshi Ana. ko'raman, aql yaxshi ko'raman. Ha, anakay, anakay. Judayam aqlli edi. Bular rosa aqli ko'payib ketdi bular ya.